Assalamu alaykum qimmatli qarindoshlar, yaxshimisizlar? Bugun 2023-yili 28-oktyabr shanba. Bugun men tuvandagi mazmunlarni diqqatingizga sunaman. Oldidan Amerikaning iqtisodiy ahvoli, anadan keyin Amerikada yashayotgan kishilarimiz uchun ba'zi bir ma'lumotlar. Anadan keyin eglik tiklash haqida ba'zi bir mazmunlarni va yana T.P. Barnum degan pul tepishning oltin prinsiplari degan kitobni yozgan. Buningdan taxminan 2 asr ilgari yashab o'tgan o kishining iqtisodga oid ko'z qarashlarini so'zlab bermoqchi. Bu haftalik Amerikaningki Savdo ministrligining e'lon qilgan sonliq ma'lumotidan qaraganda Amerikaning iqtisodiy o'tgan faslda, ya'ni 7-oy bilan 9-oygacha bo'lgan mushu faslda 4,19%lik surat bilan oshgan. Ya'ni iqtisodning ishishi, pul paxalligining tuvan bo'lishi yoki bahoning nisbatan muqim holatda bo'lishi, ishsizlik nisbatining tuvan bo'lishi bu bir 3 makrolog ko'rsatkich bo'lib, agar bu sonlar ashundoq bo'lsa, ya'ni ko'rsatkichlar, ya'ni ishsizlik nisbati tuvan bo'lsa, iqtisodning ishi yaxshi bo'lsa, pul paxalligininki ish sur'ati tuvanlasa, intayin yaxshi holat bo'lgan bo'ladi. Mana ma'lum bo'lgan iqtisodiy ko'rsatkichlar dal mushuni ko'rsatdi. Ya'ni Amerikaning iqtisodi hozir butun dunyodagi mamlakatlarning ichida Amerikaning iqtisodi intayin yaxshi holatda. Yani 2021-yildan buyon fasllarning ichida 7-oy bilan 9-oy, ya'ni 3-fasl Amerikaningki iqtisodining ishi 2 yildan buyongi fasllarning ichida eng yaxshi, ya'ni 2023-yil 3-fasl, 2023-yilning 3-fasldagi iqtisodning ishi intayin yaxshi bo'lgan bir fasl deb qaralibdi. Ya'ni sonliq ma'lumotlar shuni ko'rsatadi degan gap. Anadan keyin ishsizlik nisbati 4% tuvan, ishsizlik nisbati 4% tuvan, pul paxalligimi tuvanlashga qarab mangdi. Bu nimani tushuntirdi degan vaqtda, necha vaqtdan buyon shu yaqinqi bir yilning ichida Amerika Markaziy bankisining o'simni qayta o'stirishiningki ta'siri bo'layotdi degan gap. Bu xuddi davondan tushayotgan mashinaninki suratini aslatish uchun tormoz bergandagidek bir ish. Ya'ni o'sim deganlik iqtisodning haddidan ziyoda qizib ketishining oldini olish, pul paxalligining haddidan ziyoda eshib ketishining oldini olish uchun o'simni oshirish, ya'ni tez suratda ketayotgan mashinaga tormozni berish degan gap. Natijada Markaziy bankka garchi pul paxalligining ishi 2% atrofida tizginlashga kapolat qilmagan bo'lsa, bu son 9,11% dan tushib 4% tuvan tushdi degan gap. Unda bo'lsa, yaqinda yana Markaziy bank yig'in ochmoqchi. Bu yig'in ochsa, Amerika Markaziy bankisi, ya'ni o'simni o'stiramdi, o'stamamdi masalasi bor. Hozirgi yuzlanishlardan qaragan vaqtda o'stamaydigandek. Ammo yana 4-faslning iqtisodi, ya'ni ish bo'lsa, o'stirish mumkin. Bu yerda mundaq bir gap bor. Inglizda soft landing, hard landing deydigan bir gap bor iqtisodda. Yumshoq qo'nish, bizning tilimizga tarjima qilsak, yumshoq qo'nish va qattiq qo'nish deb. Ya'ni aeroplan havodan tushgan vaqtda, aerodromga qo'ngan vaqtda, qattiq qo'ngan vaqtda voqea chiqadi degan gap. Ya birisini so'qab qo'ydi, ya buzildi, ya o'lim ehtimolisi bo'ladi, yoki jarohatlanish bo'ladi degan gap. Yumshoq qo'ngan vaqtda nima bo'ldi dedini, voqea chiqmaydi, siyliq qo'nish bo'ladi. Hozir Amerikaning iqtisodini Amerikaning G'azina ministri Janet Yellen xonim yumshoq qo'nish deb sifatlayotdi. O'sim nisbatini o'staganda va qayta o'stiravergan vaqtda nima bo'ladi deganda recession, ya'ni iqtisodning chekinishini keltirib chiqardi. Ya'ni bu deganlik nurg'un odamlar ishsiz qoladi. Milliy daromad, ya'ni GDP o'smay qoladi degan gap.
bu xil ahvol nima desa, har xil omillarning qo'llanish natijasida tushayotgan aeroplan, undaq bir adaddan ziyod uchib tushayotgan aeroplan qo'ngan bilan ma'lum vayronchilikni keldi deganga o'xshash ish. Endi yumshoq qo'ndi degan cho desa, o'simni o'stagan bo'lsa-mu, ammo o'simni o'stagan bo'lsa-mu, ishsizlik nisbati oshmadi. Ishsizlik nisbati oshmadi. Pul paxalligi chekinishga qarab, ya'ni tuvallashga qarab, aslashga qarab yuzlandi degan gap. Ya'ni bu chiroyli qo'nish, siyliq qo'nish deb ataymiz. Demak, aytishga bo'ladiki, hozirgi iqtisodiy ko'rsatkichlar Amerika iqtisodining butun dunyodagi mamlakatlarning ichida Amerika iqtisodining eng yaxshi holatda ekanligini tushundirdi. Bundan keyin yana shunday qilamdi, uqmaymiz. Chunki o'zgarish hayotning bir qismi. Mayli o odamning sog'lomligidagi ahvolda bo'lsin, tovarlarning bazasida o'zgarishda bo'lsin, o'sim nisbatiga o'zgarishda bo'lsin va boshqa makrolik iqtisodiy ko'rsatkichlarda bo'lsin, yoki bo'lmasa mikrolik ko'rsatkichlarda bo'lsin, ya'ni tovarlarning bazasida bo'lsin, bu o'zgarish doim bo'lib turdi. Biroq o'zgarishning qanchalik bo'lishi, qaysi doirada bo'lishi, u shu vaqtdagi har xil omillar belgilaydi degan gap. Bu Amerikaning iqtisodiy ahvolininki hozirgi holatiga tushuntirilishi. Endi bundan keyin qanday bo'ladi? Agar yana navodi kerak, pul paxalligini 2% tushunamizsa, Markaziy bank o'simni o'stirdigan bo'lsa, kelar yili birinchi faslda iqtisodning ishi tuvallab, anandan keyin shirkatlar odam qisqartishga yuzlanishi mumkin. Ko'pincha vaqtda odam qisqartgan vaqtda qanday shirkatlar adam qisqartib bo'lsa, yuqori high-tech, ya'ni texnik bilan aloqador shirkatlar adam qisqartishga boshlaydi. Anandan keyin bank sohasi adam qisqartishga boshlaydi degan gap. Bu shu iqtisodning davriligida doim ko'rinib turadigan ishlar. Xo'sh. Endi ikkinchi tema, har yil shu mazillarda oktyabrning oxiri bilan noyabrninki 1 yoki 2 haftasiga qadar shu oraliqda idora jamiyatlarda bularmi non-profit deb qo'yamiz yoki for-profit deb qo'yamiz, foyda uchun yoki paravollik uchun shunday ishlaydigan idora jamiyatlarda, shirkatlarda xizmatchilar o'zininki salomatlik sug'urtasi haqidagi yoki bo'lmasa kelar yillik moliyasi haqida bir xil tangshash, yangilash fursatini ilib bordi. Masalan, salomatlik sug'urtasi deganda badandan tortib ko'z chiqqicha, anadan keyin dependent care spending deb qo'ydi. Bolalar uchun bir $5000 pulni ayrim olib qo'ydigan, ya'ni mandaq tushunish oson bo'lsin uchun biraylar $100,000 maosh oldi deyli. Agar bu kishi hech nima qilmagan sharoit ostida shu $100,000 asos qilib turib bojlaydi. Endi bu yerda bu kishining bolasi va $5000 pulni ayirib qo'ysin. Ya'ni bu flexible spending account deydi. Ya'ni muayyan erkinligi bo'lgan xarajat hisoboti deb qo'ydi. Ya'ni bu $5000 ayirib qo'ysa, $95,000 asos qilib turib boj to'laydi. Ma $5000 boj to'lamaydi degan gap buningga. Andan keyin yana bir narsa bor. Flexible spending account for medical care deydi. Ya'ni odamlar doktorxonalarga berib, masalan, tish doktoriga borib, tishingizni yasasangiz yoki ko'zoynak olsangiz, yoki bo'lmasa muayyan doktorxonaga berib rentgenga tushsangiz, yoki bo'lmasa CT'ga tushsangiz, salomatlik sug'urtangiz uni %100 to'lab bermaydi. Uning ma'lum bir qismini siz out of pocket deydi, yanchig'ingizdan chiqarsiz. Mana mushundaq bir odamlarningki, shaxslarningki yanchig'idan disposable income, ya'ni bojdan keyingi pulininki jiqroq chiqib ketmasligi uchun Amerika hukumatiningki, ya'ni IRS'ninki shunday chiqargan belgilar bor. Bir odam ko'p bo'lgan vaqtda 2000, bu sana o'zgarib turadi, yildan yilga $2750 pulni shunga ayirib qo'yish bo'ldi degan gap. Unda bo'lsa, oyliqi $100,000 pul olgan odam $5000 bolalar uchun ayirdi. $2750 salomatlik uchun ayirib qo'ydi. Shunday vaqtda 92,000 $1750
2750 bo'lsa, 2750, 90, 2750, 5000, 91250 dollardek pulga baj to'laydi degan gap. To'laydigan beji azroq bo'ladi degan gap. Endi o 2750 dollar pulni nimaga ishlatadi deganda, doktorxonaga borgan vaqtda copay deydigan narsa bor, yanchiqdan chiqarib to'laydi. Ba'zilar 20 dollar to'laydi, ba'zilar 30 dollar to'laydi, ba'zilar 40 dollar to'laydi. Va hatto parking, shu doktorga ko'rinish uchun borgan vaqtda mashinani to'xtatgandimi 30-40 dollar to'lab ketgan. Shunimi отчет qilindi, mush puldan chiqarildi. Bu unga baj to'lamaysiz degan gap. Anandan keyin tishni masalan zamas qiladigan ish bo'lgan vaqtda tish sug'urtasi ma'lumini ko'tarib berdi, 60-70% ko'tarib berdi. Endi o'zingizga 600 dollar to'laysan deb ashna kap qolgan ish bo'lsa, o yilda bo'lmaydi bu ish. Bu 600 dollarni 2750 dollardan to'laysiz degan gap. Mana shu narsalarni, shu flexible spending account deganga Amerikada yashayotgan kishilar diqqat qilish kerak. Bularning kichik bolalar bolalar degan gap. Bizning bolamiz kichik chaqda biz bunga tez diqqat qilib bo'lmayaptik emas. Ammo mana flexible spending account deganga unga diqqat qilgan. Flexible spending account deganga, ya'ni ma'lum pulni ayirib qo'yib, andan keyin doktorxonaga berib ko'ringan vaqtda, yanchiqdan pul chiqadigan vaqtda ashni ishlatgan. Ondan sırt yana mush kanalning birinchi leksiyasi, agar ko'rgan odamlarning esida bo'lsa, pensiya puli haqida pul qo'yishni tashabbus qilgan, yangidan xizmatga chiqqan insonlarning aşı nuqtaga oid diqqat qilishni umid qilaman. Yana dastlabki pensiya puliga idora jamiyat bergan ash pensiya puliga cho'qim match qilish kerak. Dastlabki 6% ga agar idora jamiyatlarning ba'zi farqli pensiya puliniki 6 mesela siz 6% maaşınızın pensiya pulunuzu koymakçı bolsanız, onun 3%'ge 100% bula qo'shab berdi, idora qo'shab berdi. İkinci 3%'ge 50% qo'shab berdi degan. Yani 100 ming dollar olgan odam 6 ming dollarni pensiya puliga ayirib qo'ysa, buningga baj to'lamaydi degan gap. Pure tax bu. Avvaliq 91 ming neçiz dollardan 6 ming dollardan manın ayırıp koysanız 85 ming neçiga baj to'laysiz. Demek bağan sırı hükümet to'laydigan bejiniz to'lab mangdi degan gap. Amerikada kimning gap bo'ladigan Benjamin Franklinning bu deyim ashnan bir gapi bor. Amerikada death and the tax are permanent deydi. Ölüm ve baj мәңгілік дейді. Құтылғы болмайды демекші ғой. Өлімнен ешкім құтыламайды әлбәтте. Баждан шығадыса, баждан құтылғы болмайды. Ama onun қайдылары var. Baj yoşuğan bilen, төлемеген bilen onun məsuliyyəti var. Hatta bəzide o cinayi qılmışqı verip yaptığı işi var. Şuna amal ve kanunluq şekilde hükümet төлeydiğen bajını az төлep, özümüzden yançıqlı bulduğun, xərclikli bulduğun pulunu köpeysek, özümüz üçün yaxşı, ailemiz üçün yaxşı, cemaatimiz üçün yaxşı. Əlbəttə, yançıqlı bolğan çağda bəgil olduğun gap. Bununla, yəni tavsiyarim şu məzgillərdə kelərciliyi baj pulu ya belki 50 yaşdan aşqan adamlar yılığa 31 ming 32 ming dollar qoyusu boludu deyiş mümkün. Bu yıl 50 yaşdan tüvən adamlarga 22.500 dollar, 50 yaşdan aşqan adamlarga 7.500 dollar artıq qoyusu buldu. Catch up contribution deydi. Yəni burun çağlarda qoymagan yoki qo'yishni bilmagan yoki az qo'ygan odamlar uchun yeshunaygan sira jiqroq pulini qo'y. Chunki xizmatdan to'xtading, pensiyaga chiqding, ijtimoiy sug'urta, yani social security'ga tayinib yashab bo'lmaysan, keyinga azroq 4 tanga tashlab qo'y degan gap bu xolos. Buni yana bir deb qo'ygim keldi. Ammo uning ustiga Amerikada yashayotgan kishilarimizning ichida burun kelganlar va 30 yil, 30-45 yil bo'lganlar, ular biladi deb o'ylayman buni. Lekin kerak yaqin 10 yilning ichida kelgan, yesh cho'nglab kelgan odamlar 62 yoshdan oshgandan keyin muayyan bir rasmiyatlarni bejirsa, 10 yillar ishlagan bo'lsa, ya da qayerda ishlagan bo'lsa, masalan, oshxona ishlagan bo'lsa, qayerda ishlagan bo'lsa, check ishlagan bo'lsa, bajli to'lagan bo'lsa, ijtimoiy social security administration deb qo'yamiz. Ijtimoiy sug'urtani boshqarish idorasidan ayda pul olalaydi degan gap. Buni bu kishilarimiz biladi deb o'ylayman, lekin har holda yo'chiqchilik bo'lmaydi degan olmaydi. Ya'ni ba'zi odamlar
bilinmey qolgan ahvollarmi bo'ladi ekan. Bana kelgan fikrlardan qaragan vaqtda buni bilmasak so'rasak bo'ldi. Bizning jamoatimiz jiqib qoldi. Ba'zi qarindoshlarimiz mushsada ishlaydi va hatto meningdan yaxshi biladi bu ishlarni. Shularni so'rasak bo'ldi. So'ramagan utanmaydi. İzlenmegen, bilmegen adam şu ziyan tatı degan gap. Xo'sh, endi egilik tiklash haqida birozroq gapirib qo'yay, chunki bu asosan iqtisod qonuni bo'lgan ekan. Egilik tiklovchi bilan tijoratchining farqi bor. Shunaqa tijoratchi degan, savdogar degan uni elib setib, almasaqdan tatib, shunday qiliq shug'ullanib kelgan bir kasblar bu. Savdogarchilik degan gap. U yerdan jo'natib, bu bozorga borib, u yerdan qo'g'in, ko'ktat qilib, shaharga qilib setib degandek. Egilik tiklovchi deganda, egilik tiklovchi degan muayyan iddia bilan, muayyan tavakkulchilikka tavakkulchilikni ola oladigan, tavakkul qila oladigan, xatarga tavakkul qila oladigan muayyan iddisi bor bir odam. Ya'ni ma'lum bir ishni qilish jarayonida shu ishni sistemlashtirib, ma'lum muvaffaqiyat qozona oladigan odam. Harvard Business School deb qo'ydi. Harvard savdo maktabi dunyoga danliq. Bularninki shu nurg'un korxonachilarni, ya'ni egilik tiklovchilarni kuzatib, tadqiq qilib chiqargan yakunlari asosida bu egilik tiklovchilarda bo'ladigan bundaq o'rtaq alayliklarni bayqagan. Egilik tiklovchi odamlar curious bo'ladi deydi. Ya'ni curiosity bo'ladi deydi. Qiziqish doirasi bo'ldi. Bir narsaga bak qiziqdi deydi. Voy bu nima ish qilmanda bo'ldi? Mundaq qilsa bo'lmamdi deganga o'xshash. Ikkinchisi bu odamlar intayin kaskin bo'ladi deydi. Kaskin bo'ladi. Ya'ni bir ishning qiysa ko'zga yetganligini bilsa, to'liq haqqi maslahat jurmaydi, qiladi u ishni. Amaliyotchilik qiladi demoqchi. Uchinchisi bular adaptability bo'ladi deydi. Ya'ni moslashchanlik kuchli bo'ldi, elastiklik bo'ldi deydi. Demakchi, muayyan bir plan bo'yicha safarga chiqqan bo'lsa, ahvolda o'zgarish bo'lib qolgan bo'lsa, masalan, mashina bilan atishdan xo'tang barim deb yo'lga chiqqan bo'lsa, yarim yo'lda mashina buzilib qoldi deydi. Desak, yana ot uloq bilan bo'lsa-mi, yoki piyoda berib bo'lsa-mi, manzilga yetdi deydi. Ya'ni ayol saqlab turmaydi, birisidan kelib o'zini mashinasini o'ngshab berishni demakchi. Ya'ni ahvolga qarab ish ko'ra oladi demakchi. Anandan keyin bular ma'lum bir ishni, ya'ni comfort was failure deydi. Ma'lum bir ishni qilish jarayonida o'ngsizlik uchrasa qaqshab ketmaydi deydi. Men bu ishni qilgan ekanman, buning xatiri borligini bilgan ekanman. Bu ishda o'ngish qilinmabdimi? Buning xatoligim nada deb, tajribani yakunlab, qayta o'rnidan tura oladi. Ya'ni yiqilib qolsa, yetib olmaydigan bo'ladi bunda odamlar, o'rnidan tura oladigan odamlar bo'ladi. Ondan risk tolerance deydi. Ya'ni xatarga nisbatan muayyan bular chiday oladi deydi. Ya'ni xatar degan har xil bo'lishi mumkin, ammo tijorat hamkordan chiqishi mumkin bu xatar. Muayyan tuzum jihatga to'sqinliklar bo'lishi mumkin. Plan qiyğinigidek manfaat paydaga erishmasligi mumkin. Moliya jihatda qizil raqam ko'rilib qolishi mumkin, ma'lum mazgil. Buning chiday oladigan bo'ladi deydi. Anandan keyin bular persistent, ya'ni izchil bo'ladi deydi. Ya'ni izchillik har qanday bir ishda natija ko'rishda bo'lishga tegishli narsa. Ya'ni Harvard savdo maktabininki chiqargan yakuni, nurg'un korxonachilarni egilishlarni kuzatib, bulardan shundoq o'rtoqlik bo'ladi demakchi. Ya'ni o'rtoqlik bor, undan ayrim odam emasmi? Odamlarda muayyan o'zgarishlar xoslik bo'ladi. Masalan, taqturlik, gap so'zi, ijtimoiy munosabatdagi deganga o'xshash. O xil xoslikni demabdi, hamda mushularni deb. Undan keyin bular innovative deydi. Innovative thinking deydi. Ya'ni bir xil yangicha fikr qiladi deydi. Demak, tafakkur qiladi, to'xtamay o'ylandi demakchi. Ujma pesh og'zimga cho'sh deb o'tmaydi, yoki bayolim deb kechgacha lotereya olmaydi, yoki uydan chiqmay o'tmaydi demakchi. Bular amaliyotchilik qiladi demakchi. Andan keyin bular long term focus deydi. Ya'ni uzun muddatli nishoni bo'ladi deydi. Uzun muddatli nishoni bo'ladi deydi.
ma ishni manchalik vaqtning ichida men qilmoqchi, ma ishni qilmoqchi. Buning yetish uchun, bu ishni qilishim uchun ma mezgilda mani qilishim kerak, ma mezgilda mani qilishim kerak deydi. Anadan keyin tajribalarni yakunlaydi, o'rganadi. Degandek, shundaq bir karxanachilarda bo'lgan alaylikni Harvard Soda maktabi shunaqa tasvirlab chiqqan gap. Buni bir ko'pchilikka deb qo'yadi dedim, agar ma kanalni eglik tiklash arzusidagi kishilarni ko'rdi, men kelgan xat chaklardan qaragan vaqtda o'zinglarda shu bormi yo'qmi? Unda bo'lsa ishini qilib baqsang bo'ladi. Ya'ni hozir yana bir eglik tiklayma deb bir yangi iddia bo'lgan vaqtda, muayyan mablag' bo'lgan vaqtda nima ish qilishim kerak? Nima ish qilishim kerak? Qayerda tizim qoldirishim kerak bu shirkatimni? Tor orqali satamdim yoki do'kon olib satamdim yoki bo'lmasa qanday ishni qilish orqali mablag' pul to'playman, pul yig'aman, pul topaman deb o'ylash kerak demoqchi. Men mana eglik tiklash melodiyasi degan kitobimda shu bir mazmun bor. Yalqin tog' osmonda parvoz qiluvchidan Bostonda eglik tiklaguvchi. Yani aşağıda Guy Kawasaki deydigan bir tavakkülçi, kapital, karxanachining bir gapi bor. Jamiyatda nurg'un eglik tiklash modellari bo'ladi. Ba'zilarni kishilar kichik deb yaratmaydi deydi. Amaliyotda büyük şirketler, büyüyen şirketler, eglik tiklovchilar aşı kichik iddialardan kichik iddialarni amaliyotda qo'llanib, kishilarning, iste'molchilarning ishini, talabini kichik ko'rmay, yaxshi, astoydillik bilan bejarib, ularga nisbatan bir xil ma'no bera olgan odamlar cho'ng muvaffaqiyatli eglik tiklovchi bo'ladi degan bir so'zini mana shu kitobda naql keltirdim. Xo'sh, endi men gapni biroqlam P. Taylor Barnum degan kishi to'g'risida bir so'zlab beray. Bu kishi 1810-yili Connecticutda tug'ilgan, ya'ni bizdan 3 soatlik yo'l yiroqiyada. Abduzning mahallasida tug'ilibdi ekan. Abduz Abduqodirning mahallasida tug'ilibdi ekan. Keyin Bridgeport, ya'ni bizga bir 2,5 soat kelgan yangi shahar boshliq bo'libdi ekan. Balaning cho'ng ekan, to'q 12 yoshdan boshlab kichik tijoratga kirishdi ekan, lotereya biletini setish. 15 ga kirgan chaqda dadasi tugab ketdi. Bu bala ananing o'zi bir uyning egisi bo'lib, akshulab yashash to'g'ri kelibdi ekan. Keyin ashi yerlik ashaninki yerlik gezitni setib olib, yosh chig'ida 24 yoshga kirgan vaqtda New Yorkka berib, ashada tijorat savdo fursatlarini izlab yuksalgan kishi ekan. 60 yoshga kirgan vaqtda sirk o'migini, musiqalarni setib olib, sirk o'miklarini tashkillab, ashundoq o'yin, tomosha, ko'ngilch sohasida boyvogan kishi ekan. Bu kishininki shundoq bir necha nimasi bor ekan. İddiaları bakken o hozirgi shu oradan 2 asr o'tgan bo'lsa-mu, 1891-yilda tugab ketdi ekan, 80 yil umr ko'rib. Ammo kitoblar bor ekan, qoldigan odamlarga qoldigan o'zininki nimasi bor ekanda, gaplar bor ekan, hozirgi dunyodagi, hozirgi jamiyatimizda yashayotgan odamlarga, sizga, mendagi odamlarga bu kishininki shu degan gaplarining muayyan ahamiyati bo'lganligi uchun men ko'pchilik uni deb beray dedim. Bu kishi deydi ekanki, salomat bo'lmasang, sog'lomlik eng cho'ng kapital. Sog'lom bo'lmasang, cho'ng yaxshi pul topolmaysan deydi. Sog'lom bo'lmasang, salomatliging sal qarab boyvoqning arzimaydi deydi. Shuni sog'lomlikni aytdim o'yim. O'zi burun kuniga 10 dan 15 taldan tamoq chekkan, keyin uni to'xtatdi ekan. Aroq sharobga aytdi. Aroq sharobdan jirgin ekan, deydi ekanki, aroq sharob ichgan odamning mengisi sog'lom bo'lmaydi deydi. Tafakkuri intayin tutuquladi. To'g'ri qaror chiqarolmaydi deydi. Buni bilib qo'yish kerak. Aroq sharob ichib cho'ng bir egliklayma pul topaman deyish taz muqomga tushmaydi demoqchi. Donald Trump mo shundoq aroq ichmaydigan bu odammi? Buni bilib qo'yishga tegishli ish. Anandan bu odamninki P. Taylor
Barnamdan yana bir gepi nima desem. Adam hayotida muvaffaqiyat qozonman desa, bir kasbni o'zi yaxshi ko'rgan kasbni qilish kerak deydi. Kasbni to'g'ri tanlash nihoyat muhim. Hamma odam yaratuvchi, hamma odamga muayyan qobiliyatni bergan. Ben ko'rdimki, gap shundoq yaxshi gapdi, gap shundoq gapdan bir odam Amerikada nima bo'lib qolgan desa, to'muvchilab qolgan. Asli u maktabga berib til o'qituvchisi bo'lsin aytib yarishdi. Shundoq bir yaxshi odamlar, to'muvchilikka loyiq odamlar berib, chirkov qo'yib, nima bo'lib qolgan, nima deymiz? Pop, ashuna bo'lib qolgan, moslashmagan. Ya'ni har kim o'ziga qobiliyatni ichish kerak. O'ziga qobiliyatni ichib, shu bo'yicha tirishsa, nihoyat yaxshi bo'ladi. Ya'ni yaxshi ko'rgan ishni, o'zi yaxshi qila oladigan ishni qilmagan odam fursatni o'tkazibdi deb ashuna gaplarni qilib ekan. Anadan keyin bu odamning gaplari yana be cautious and bold deydi. Ehtiyotchan bo'lish kerak, ham jasur bo'lish kerak. Bu ikkisi bir-biriga ziddiyatlik gap, shundaymi? Nima desa, ehtiyotchan odamning qanday jasurlik qildi deydi kishilar. Bu yerda da'vat qilini ehtiyotchanlik degani sen dastlabida masalalarga ehtiyotchanlik bilan yatta o'ylab bir kas. Mayli u deydigan so'z bo'lsin, qiladigan ish bo'lsin, uni yatta o'ylab bir kas. Anandan keyin sen to'g'ri yo'lni topgandan keyin qat'iy bo'l demakchi. Jasur bo'l, bo'shashma demakchi. Anandan keyin bu odamdan yana bir necha deydigan bugün bir ideallar gaplar bo'lyapti. Darhol men o'zim bir shu kitobni o'qib tutvoqnim mushinchilab qo'yaptimi deyman. Shuni ko'pchilikni bilib qolsin deb buni deb bergim keldi. Ben aramızdan ko'p igilik tikilguvchilarning chiqishini umid qilaman. Uyg'ur xalq taraqqiyot turi bu qatam 3 turni qo'lladik. 3 nurg'un odamning ichidan 3 ni tanladik. Ularning qilmoqchi bo'lgan ishlari ahamiyati bor deb qaraganligimiz uchun tanladik. Kichik, ammo ko'pchilikning tirishchanligi bilan zo'raydiganligiga, buyuk bo'ladiganligiga ishonamiz. Shunday bo'lishini qo'llaymiz, umid qilamiz. Rahmat sizlarga.